Assalomu alaykum, Sanjar Bey Guskan avtomobil klubi obunachilari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni 7 fevral 2024 yil biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma mahallasidamiz. Ya'niki Almodon akan xonadonlar kelganmiz, hurmatli akalar. Qirg'izistondan novoslar kelgan. Xolosa u narag'da yarmini ham tushirib qo'yibdi. Biz kelguncha ertalabda mana azonda boshladik. Ekraningiz o'ng tomonida podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna o'qib qo'ysangiz, siz biz kirgizib olayotgan videolarni o'zingizdan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli akalar, xudo xolosa, bu qolar bor. Kelaverasiz. Lokatsiyasi Telegram kanalimiz bor, Sanjarbek uzdol nomlangan, o'shga o'tib obuna o'qib qo'ysangiz, lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Yo, qolmanglar. Bu qolar yaxshi ketdi. Jitcha kech qoldik-a, xafa bo'lmaysizlar. Tushirishlar boshlanibdi. Mana sekin boshladik, xudo xolosa. Almodon aka, qolmang. Yaxshi mısınız? 60'tami? 60'ta. Neçki kilodan neçki kilo geçen geldi? 250 kilodan 400 kilo geçen bugün trik vazindeki Kırgızistanlı olsun. Alay? Alay. Alaydı bu kolada. Tokollar kareyim, canavarlarında. Bana boşlandı bu kolada. Hırmatla gelip kolada. Sekin, normalde ekran gibi asık koyalım. Alaka açık odasılar. Bu kolada bu kolada. Bu şey anca boşaltı koysalar bitti ne? Ha, şu bitti. Ben de çekeş kaldık. Çekeş kaldık. Maylen kutu kaldı. Maylen kutu kaldı. Şşş, düş. Düş canı var. Haydi oraya ben tuttum. Haydi oraya. Şşş, git. Git aşağı kesse bu oldu. Hadi canı valla zorlar ki. Bak olası. Kolay kareyler. Maşallah. Anam kolay. Bu kolay. Doğru. Ana. Agela söz spotu bilan Qirg'izistonning nomeri. Qirg'izistonning nomerida, xolosa, mollarimiz. Mana vohadan yoki qaysi tomondan olib kelib, Qirg'izistonning molini sotishmaydi 100%. O'sha yerga tegishyapti. Hozir bir qator hamma ma'lumotlarni berib boramiz. Nasib bo'lsa, mana bu qolar ko'ryapsizlarmi? Jonivorlar. Yaxshi. Mana. Bosinglar. Oh, yenge tayyor variantlarda, xudo xolosa. Orasida kulay yorganlar ham bormi-da? Bor, bor. Bor, xudo xolosa. Mana u ham qarang. Zo'r bu qolar. Mashalloh. Ikkinchi etajda ham bor. Ha, videoni oxirigacha ko'ringlar, hammasini tushirib, tushirib sekin-sekin kuzatib o'tiladi. Ikkinchi etajda ham qolarimiz bor. Mana bu qolar, xudo xolosa. Ikki etaj. Hala oldinda videoni oxirigacha ko'ringlar. Zo'r bu qolar tushyapti. Xudo xolosa, qaranglar. Oo, kelyapti bitta bitta jonivorlar. Вообще o'ldim, kuydim degan bu qolarlar. Mana qarang, jonivorlar. Mashalloh. Uf, ketdi. Mana. Jonivor mazza degan joyiga kelar. Yangi. Svejiy. O şeriler çıkıp gitken geçe anaka kalı yaptı. Birinci etaj tükağı düştü. İki etaj. Ulan kola da kola. İkinci etaj denem ağzı boşlanan. Bunu var ya. Canı var mı? Zora ekeli. Bakalım bana terletken bu kolay ekeli. Ular ikinci etajga tushirishda harakati boshlashdi. Almodon akalar. Biz bu yoqdan nima sekin ko'rsatib turaverishchi bo'ladi, ha? Nima deysizlar akalar? Mana qarang. Dumma sotdi jonivorlar. Mashalloh. Zora. Xudo xolosa kelaverasiz. Mana bu qayam zo'r ekan lekin. Jonivor. Mana u ham yaxshi bo'ladi. 2 oy. Yaxshi boqsiz, mehr bersiz. Qirg'izistonning novoslarini o'zingizlar bilasizlar, go'sht yo'nalishda ancha zo'r. Yana nima deydi? Tez tayyor bo'ladi, qassoblar suyadi. Mana qarang, teri qo'yganini. Va! Lekin orqa tomonga o'tdi. Mazkur xatda qilyapti. Mana qolar. Voy, jonivorlar. Terishyapti, bitta-bitta qolat. Bu tomondan qo'shib.
İkinci teşle boşlandı mı doğru? İkinci teş çürüş boşlandı. Ana canım oğlan. Şak ettik. Dağılırsa ikinci teş kuruyorsun. 11'den bak. 11 milyondan 15 yarım milyon mu? 11 milyondan 15 yarım milyon geçen ekin. 11 milyondan 15 yarım milyon geçen ekin. Nahlara gelir. Hurmatlagi ko'lam o'g'lim, shu oldi. Endi senga kim ma'lumotlar berib yuboriladi? Yuboriladi. Ha, xudo xolosa. Bu yoqda, u yoqda, u yoqda i nariyoqda ham bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Xudo xolosa. Bitta bu aralashib qopdi. Ha, aralashib qopdi. Katta. Bu qanaqa mollar hozircha? Ular 13 million ekan masalan. 13 milliondan ha? Bitta mana shunisi boshqa? Ha, mana shu boshqa. Bo'ldi. Qo'shilib qotdim. O'zini olsa 13 million beraveradi. O'zini olsa 13 million beraveradi. Beraveradi. Ular 13 million so'mdan, xudo xolosa. Ha, tanlab olaver do'stlar. Hammasidan bor. Mana bu qulog'ini. Jonivorlar. Sekin ketaveramiz. Hozir nayi tomonga o'tamiz. Bular eng kattalar bularmi? Kattalar shular hozir. Hozir tomonga o'tamiz, ha? Tomon orqasidan ko'rsating. Orqasidan ko'rsatamiz. Hozir videoni oxirigacha ko'tiramiz. Xudo xolosa qaytamiz bularga. Bu yoqdan ketib ketaveradi. Nasib bo'lsa. Bular qanaqalar, aka? Bular Sanjarbek 250-dan 300 kilogacha. 250 kilodan boshlab 300 kilogacha bo'lgan vazndagi qo'llarimiz. Alay. Alay. Alay bu qo'llari. Sonda biri 15dan biri 20 gacha. Biri 15dan biri 20 gacha. Bitta 13 degan, bitta uni uchalasi o'sha shuni sheriklari, uchala to'qol. O'na ya? Ha. 1 2 2 mana shu uchalasi. Mana shu uchinchisi. Uchalasi 12 dan kam bor. Mana shu 16tasi 12 dan kam bor. 16tasi 12 milliondan kam bor. Quyuq suyuq, ha? Quyuq suyuq. 16 12 milliondan kam bor, xolosa. Bo'ldi. Bu yoqda chi, mana uchalasimi? Uchalasini 11 1/2 dan kam bor sanjar. 11 dan ne? Nima deysiz? 11 dan. Bitta joyga 11 dan ham ketaveradi uchalasi. 33 ga? 33 ga ketdi. Uchalasi bitta joyga keladigan bo'lsa 11 million so'mdan vijing agalar xolosa ketaveradi. Bu yoq bular endi u naglar sherigi ketdi. Naglar sherigi. Xolosa. Yaxshi, lokatsiyasini aytdik agalar Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Almodan agar uy manzili lokatsiyasini qo'yamiz. Xolosa kelib, o'ziga yoqqan tanlab olib ketaverasiz. Mana shu yerda ochasiz endi. Xo'p, dastlabki xizmatlarimiz qanday qalmoqdan aka? Dastlabki vodiy bo'ylab qilib beryapti. Vodiy bo'ylab qilib beryapti. Bitta osa ham qilib beryapti. Qolgan joylarga kelishamiz. Kelishiladi. Yaxshi. Yaxshi nimaga usbet qilib qoldik, ha? Kurish jarayoniga. Mana bu qilamiz, shu endi 400 kilo, 400 kilodan ozroq. Bilish minnesa bu yoq, ha? 350lardan 400 kilogacha deb aytaman. 350 kilodan boshlab 400 kilogacha bo'lgan bu qolar. Bugun bu qolarimiz do'st. Bu 120 dan pastli menimcha yo'q. Yo'q. Mashinasi sal kichikroq shekilli, lekin baquvvat ekan, ko'chat zo'r ekan. Ko'chat udar ekanligi bular. Bularning orasida kurak yorgani ham bor-a? Bor. Kurak yorgani ham bor. Bular necha puldan, Almodan aka? Bular Sanjarbek 15 yarim kam bor deymiz. 15 yarim million kam bor-a? Bitta joyga bo'lsa 15 dan ketdi. Quyug'usi yo'q-a? Quyug'usi yo'q. Son nechta bularni? Sanab qo'ying. 13 taga. 13 ta optim olaman degan aka-ukalarimizga. Ha. O'nagini ham qo'shib olamiz bu yoqqa 14 ta bular. 14 ta bular. Bitta narada bor edi-yu, o'shani ham agar qo'shib olsa 14 ta bo'ladi. Ha, mana kelishasiz akalar, xudo xolosa. Sekin kelishib, o'ziga yaqqan ma'qulini olaversa nasib bo'lsa. Mana endi u naglarni oldidan ko'rsatib qo'yaylik-da bularni. Jonivorlarni. Yaxshi akalar. Mana uni qarang. Mana uni buqani. Ko'ryapsizmi? Injiqman deyapti, injiqman deyapti aka. Mana bu qolar. Hammasi hozir sekin yemni yeydi, boshqa qiladi suvini. Abitda ichadi, abitdan ichkizamiz suvlar. To'qol variantlari mana. To'qolidan. Bitta to'qol bor. Mana. Mana yana to'qol. Kuda yormapti lekin. Mana shular gibridga o'xshagan to'qolda. Gibridga o'xshagan-a? O'sadi, o'sadi to'qolimiz. O'sa mana yeyman, semiraman degan variantlardan ekan. Xolosa. Xolosa, hurmatli akalar, hammamiz shodomonimizga Alloh baraka bersin. Hammamizga shunaqa naqsonlar bu qolardan boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat hammaga.